Bu videomuzda biz ko'pxonali sonlarni bir-biriga qanday bo'lish mumkinligini ko'rib chiqamiz va bo'lishda bugun biz biroz boshqacharoq usuldan foydalanamiz va bu usul biroz san'atga yaqinroq. Unda biz misolimizga qaytamiz, ya'ni bugun 186 ni 31 ga bo'lishimiz kerak ekan. Bu misolni biz biroz boshqacharoq yozib olishimiz mumkin, ya'ni kelinglar rangni almashtiramiz. 186 bo'lingan 31 ko'rinishda ham yozishimiz mumkin, to'g'rimi? Bunday yozishni biz barchamizga ma'lum. Ana endi biz bo'lish amalini boshlaymiz, bo'lishni. Kelinglar, bizga matematikadan jadvaldan ma'lumki, bizda 31 ga oid jadval mavjud emas, karra jadvali mavjud emas va biz uni yoddan ham bilmaymiz. Bunday holatda biz nima qilamiz? Biz birinchi navbatda 31 ga yaqinroq bo'lgan sonni topamiz. Chunki biz 31 ni necha marotaba oshirsak 186 ga yaqinlashadi yoki teng bo'lishini aniq bilmaymiz. Lekin mana bunday holatda taxminiy qiymatlarni olamiz, ya'ni 30 bu yerda bizga 31 ga yaqinroq son va 30 ni jadvalini hosil qilish bizga bir muncha osonroq, chunki bu 3 dan asos olib, 3 dan asos olib hisoblab ketsak bo'ladi. Ya'ni 30 ni 3 ga ko'paytirsak 90 bo'ladi, chunki 3 kere 3 9 va mana bu 0 ni ulab qo'ysak 90 bo'ladi. 4 ga ko'paytirsak 120, 5 ga ko'paytirsak 150, 6 ga ko'paytirsak 180 va ahamiyat bering, 6 ga ko'paytirganimizda mana bu 186 sonimizga yaqinlashmoqda. Ya'ni buni ham yozib qo'yamiz. 30 ni 6 ga ko'paytirsak 186 ga yaqinroq son chiqmoqda. Va biz mana shu yerda o'ylaymizki, balki mana bu 6 javobi bizda natijadir. Balki biz 186 ni 31 ga bo'lsak 6 ga tengdir. Kelinglar so'roq belgisini qo'yib qo'yamiz va buni bilishning eng yagona yo'li 31 ni 6 ga ko'paytirib ko'ramiz. Balki 6 javobdir, balki javob bo'lmasligi ham mumkin. Buni aniqlashimiz kerak. 6 ni 1 ga ko'paytirsak bizda 6 ga teng. 6 ni 3 ga ko'paytirsak bizda 180, ya'ni 18 ga teng va bu bizda 186 ni ifodalamoqda. Va ko'rib turganingizdek, bizda 186 ni 31 ga bo'lsak, haqiqatda bizda 6 ekan. Mana bu so'roqlarni endi bizga keragi yo'q. Kelinglar endi biroz boshqacharoq misolda misolni yechib ko'ramiz va yanada sizlarga bu tushunarliroq bo'ladi. Kelinglar, men rangni almashtirib olaman. 336 sonimizda biz bo'lishimiz kerak ekan. Bu misolimizda 48 ga. Mana ko'rib turganingizdek 48 ga bo'lishimiz kerak ekan. Videoni har doimgidek shu joyda to'xtatib turing va o'zingiz biroz avval ishlagan yo'limiz yordamida ishlashga harakat qilib ko'ring. Unda kelinglar, misolni birgalikda yechishga o'tamiz. Birinchi navbatda biz mana bu 48 sonimiz ustida amallarni bajaramiz, ya'ni 48 sonimizga biz eng yaqin sonni aniqlaymiz. Ya'ni eng yaqin butunroq son bizda menimcha 50, to'g'rimi? 50 sonimiz bizda 48 sonimizga yaqinroq va bu bizda hisoblashga ancha yordam beradi. Chunki 50 butun son va biz 5 ni asos qilib karra jadvaldan hisoblasak bo'ladi. Ana endi biz 336 ga yaqinroq bo'lgan sonni topishimiz kerak. Kelinglar, 50 ni 6 ga ko'paytirib ko'ramiz. Ko'paytiramiz 6 ga. 6 kere 0 bizda 0 ga teng, 6 kere 5 bizda 30 ga teng, ya'ni bizda 300 soni hosil bo'lmoqda. Bu 336 sonimizga yaqinroq va kelinglar, balki bu sonni bittaga oshirib ko'ramiz, ya'ni 50 ni 7 ga ko'paytirib ko'raylikcha. 7 kere 0 bizda 0, 7 kere 5 35, ya'ni 350 soni hosil bo'ldi. 350 soni 336 dan biroz oshib ketdi. Shuning uchun biz ikkala yo'lda ham 48 sonimizda sinab ko'rishimiz kerak. Bu bizga natijani topishimizga katta yordam beradi. Ya'ni kelinglar, birinchi navbatda 48 ni 6 ga ko'paytirib ko'ramiz. 6 kere 8 bizda 48 va uning 8 ini 1lar xonasiga, 4 ini 10lar xonasiga olib o'tamiz. 6 kere 4 24, 24 ga 4 ni qo'shsak 28 va ko'rib turganingizdek 288 javobi hosil bo'ldi. Lekin bizda bilamizki 288 soni 336 dan ancha kichik va biz menimcha bitta 48 ni yana qo'shsak bo'ladi. Va kelinglar, mana bu 6 javobidan voz kechamiz, chunki u bizga to'g'ri kelmadi. Ana endi biz 48 ni 7 ga ko'paytirib ko'ramiz. Balki bu bizda javobga teng bo'ladi. 7 kere 8 bizda 56 ga teng. 6 sini 1lar xonasiga, 5 ini 10lar xonasiga olib o'tamiz. 7 kere 4 28. 28 ga 5 ni qo'shsak 33 hosil bo'lmoqda va ko'rib turganingizdek bizda javob 336 ga teng ekan. Va mana bu yerda ko'rib turganingizdek, 7 sonimiz bizga to'g'ri keldi va 336 ni 48 ga bo'lsak 7 bo'lar ekan.